Makka'nın en güzel yiğitlerden bolgan, unga o'zga yiğitler havas qiladigan, xush surat kiyimde yürüp, en toza toza liboslarni kiyib, en xushbo'ylarni zo'rni ishlatib yuradigan, Uhud jangida shahid bo'lgan Mus'ab ibn Umayr roziyallohu anhu. Iymon keltirgandan keyin hech vaqosi qoldi. Onasi hamma narsasini tortib oldi. Bor bisotini tortib oldi. Boyliklarni olib qo'ydi. Farzandiga umuman beitibor bo'ldi, qaramay qo'ydi. Bitta iymon keltirganligi uchun, musulmon bo'lganligi uchun. Lekin o'shalar ham birul validayni buzib qo'ymadi, uzib qo'ymadi. İmam Buxoriy rahimahullohning Al-Adab al-Mufrad kitobida Ibn Abbos roziyallohu anhudan bir hadis zikr qilinadi. Qaysi bir farzand otasini, onasini rozi qilgan holda tong ottirsa, ikkita ota ona tiriga rozi qilib, kechqurun ona, ota yaxshi dam oling, jannatim deb rozi qilib tong ottirdik. Jannatning ikkita eshigi ochiq turadi bizga shu paytda. Bittasini bo'lsa-chi, bitta bo'lsa, bittasini rozi qilib uyg'onsangiz, bitta eshigi ochiq turadi.